Xo'p, assalomu alaykum. Demak, milliy sertifikatga tayyorlash, algebrak shakllar almashtirishlar misollarini ko'rib ketamiz. 125 ni 32%, 140 ning 15% dan qanchaga ortiq deyapti. Buning uchun 125 ni 32% ni topamiz. Biz 25 ni 32% ni topish uchun 100 dan 32 ga ko'paytiramiz. 25 ga qisqaradi. 4 tadan 5. 4 bilan 32 qisqaradi 8 tadan. 8 kara 5 40 chiqadi. 140 dan 15% ni topamiz. 140 ni 100 dan 15 ga ko'paytiramiz. Ya'ni 100 ga bo'lganimizda 1% ni topamiz, 15 ga ko'paytirganimizda 15% ni topamiz. Xo'p, bu bilan buni qisqartiramiz, 20 ga qisqartiramiz. 5 tadan 20 ga qisqartiryapmiz 7 tadan. 5 bilan buni qisqartirsak 3 tadan. 7 kara 3 20 21. Endi demak 40 dan 21 da ayiramiz. 19. Demak, birinchi misol javobi sizga. Ikkinchi misol. Nodirning oylik maoshi ketma-ket 2 marta 15% dan oshdi. Nodirning dastlab 2000 oylik bo'lgan bo'lsa, 2 marta oylik oshgandan keyin qancha? Xo'p, 2000 ni ko'paytiramiz. 1.15 ga ko'paytirganimizda birinchi marta oshgani bo'ladi. Yana 1.15 ga ko'paytiramiz. 2 marta 1.15 ga ko'paytirish natijasida siz 2 marta 15% dan oshirgan bo'lasiz. Xo'p, tagida 100 bor, 115 taqsim 100. Buni ham tagida 100 bor, 115 taqsim 100 desak, buni 2 ta 0 bilan ketadi. 20 bilan 100 ketsa 5 ta qoladi. 15 bilan 115 ni 5 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, 100 ni ichida 20 ta, 23 ta bo'ladi. Demak, endi 115 ni 23 ga ko'paytirishimiz kifoya. 115 ni 23 ga ko'paytiramiz. Xo'p, 3 kara 5 15, 1 yotta 3 4 3 2 kara 5 10, 1 yotta 2 3 2. Qo'shadigan bo'lsak 5 4 6 2 2645. 2645 B javob. Uchinchi misolga o'tamiz. Mahsulot narxi 20% ga arzonlashtirildi. 20% ga arzonlashtirildi degani 80% bo'lib qoldi degan. Ma'lum vaqtdan keyin yana 30% ga oshirildi. Endigi narx bu 130% bo'lib qoldi. Agar mahsulotning yakuniy narxi 17888 bo'lsa, uning dastlabki narxi qancha bo'lgan? Dastlabki narxini topishimiz kerak. Xo'p, mana foizdan qutulish uchun taqsim 100 deb olamiz. Buni ham taqsim 100 deb olamiz. Birorta bir x sonni ko'paytiruvdik. Javobimiz 17888 chiqdi. Endi biz o'sha x ni dastlabki narxini topish uchun 17888 ni 100 ko'paytirilgan 100 taqsim 80 ko'paytirilgan 130. Ya'ni bular bo'lib o'tdi, tenglamani ishlab qo'yamiz. Xo'p, tenglamani ishlaydigan bo'lsak, bitta 0 bu bilan ketadi, bitta 0 bu bilan ketadi. 17888 ni xo'p 17888 ni bo'lamiz 8 ga yoki 13 ga bo'lib bo'lamiz. 13 ga qisqartiradigan bo'lsak 1376. Endi 1376 ni 8 ga qisqartirib yuborsak 172. 172 ni 100 ga ko'paytirsak 172 orqasida 2 ta 0 paydo bo'ladi. 17200. 17200 degan javob B javobda turibdi.
A sonining 35% 60 ga teng bo'lsa, 3A taqsim 4ning 21%ni toping deyapti. Xo'p. Demak, A sonining 35% 60 ga teng bo'lsa, A ko'paytirilgan 35 taqsim 100 teng 60 bo'ladi. Bundan A ni topadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 100 taqsim 35 bo'ladi. Xo'p. Shu A chiqadi. Endi shu A ni 3A taqsim 4 ga ko'paytiring deyapti. 3A taqsim 4 ga ko'paytirsak, bu 3A taqsim 4 topgan bo'lamiz. Shuni 21% degani 21 taqsim 100 ga ko'paytiring degani. Xo'p, endi bu yerda qisqaradigan narsalar 100 bilan 100 ketadi. 35 bilan 21 qisqaradi 7 ga, 3 tadan bo'ladi, 5 tadan bo'ladi. Xo'p. 5 kara 4 20 bo'ladi, 20 bilan bu qisqaradi 3 tadan bo'ladi. Umumiy hisobda ko'paytirsak 27 degan javob chiqadi. Biz 27 ta javob bo'ladi. Ikkita velosipedchi A va B shaharlardan bir-biriga qarab yo'lga chiqdi. A shahardan chiqqan velosipedchining tezligi 13.5 km/soat, B shahardan chiqqan velosipedchining tezligi 10.5 bo'lsa, 3 soat 45 daqiqadan so'ng uchrashgan bo'lsa, orasidagi masofa. Demak, orasidagi masofani topish uchun tezliklar bir-biriga qarab harakatlanganda tezliklar qo'shiladi. 13.5 ni qo'shamiz 10.5 ga. 24. Demak, tashkil etuvchi tezlik 24. Bu V. T vaqtimiz esa 3 soati 60 dan 45. 15 ga qisqartirib olsak 3 soati 4 dan 3. Endi S masofani topish uchun V ni T ga ko'paytiramiz. 24 ko'paytiramiz 15 taqsim 4 ga. Qisqartirsak 6 bo'ladi. 6 ni 15 ga ko'paytirsak 90 chiqadi. 90 kilometr. B javob. 3 ta sonning nisbati 2, 3, 5 kabi bo'lsa, ularning yig'indisi 120. Shunchaki 2, 3, 5 ni qo'shasiz, 10 chiqadi. 120 ni 10 ga bo'lasiz, 12 chiqadi. Demak, har bir bo'lak 12 ga teng. 2 bo'lagimiz 24 ga teng. 3 bo'lagimiz 36 ga teng. Va 5 bo'lagimiz 60 ga teng. Bizdan kattasini toping deyapti. Kattasi 60. S javob. 7-misol. Xaritada ikki shahar orasidagi masofa 7,5 sm va masshtabi 1 bo'lingan 2 million. Bu degani 1 santimetr joyga 2 million santimetrni sig'ishtirgan yoki 1 metr joyga 2 million metrni sig'ishtirgan degani. Orasidagi haqiqiy masofa necha kilometr? 7,5 da qarang qanday qilib topasiz. 7,5 da o'sha 2 millionga ko'paytiramiz. 2 millionga ko'paytirsak 15 million. Endi javob nimada chiqadi? O'lchov birligi. Bu santimetrda berilgan, javob ham santimetrda chiqadi. Xo'p, santimetrdan 2 ta 0 o'chirsak metrga o'chadi, 3 ta 0 o'chirsak kilometrga o'tadi. Demak, 150 kilometr bo'ladi. Bir do'konda 5 kilogramm olma va 3 kilogramm nok jami 54 ming so'm. 5 olmani x deb olaylik. 3 y deb olaylik nokda 54 ming so'm turar ekan. Endi ikkinchi marta 3 kilogramm olma va 4 kilogramm nok. 3x plus 4y. Bunga safar 50 ming pul berdi. Xo'p, 1 kilogramm olma narxi bilan 1 kilogramm nok narxi necha so'm qimmat? Demak, olma bilan nokning farqini topishimiz kerak. Xo'p, buni qanday ishlaymiz desa, shunchaki ayirib ko'ramiz. Ayirganda chiqmaydi ekan. Bunda ayirganda chiqmaydi ekan, ikkita olma bo'lib qolar ekan, bu yoqda bitta nok bo'lib qolar ekan. Shuning uchun sal boshqacharoq qilamiz. Demak, buni 3 ga ko'paytiramiz, bunisini 5 ga ko'paytiramiz. Shunda nima bo'ladi? 3 ga ko'paytirganimizda 15x
1/9y teng 162 ming. Pastda 5 ga ko'paytiryapmiz. 15x 20y teng 250 ming. Ayirib yuboramiz pastdan tepani. Ayirgan paytimiz olmalar ketadi. 20 tadan 9 dan ayirsak 11y teng 250 mingdan ayiryapmiz. 8 88 ming. Y teng 8 ming. 8 ming bo'lar ekan. 11 ga bo'lib yubordik. Demak, nokning narxi 8 ming so'm ekan. 8 ming so'mdan bo'lsa 3 kilogrammi 24 ming so'm bo'ladi. 24 ming so'm bo'lsa 54 mingdan 24 mingdan ayirsak 20 ming bo'ladi. 5 kilogramm 20 ming bo'lsa x 4 ming bo'ladi. Demak, olma 4 ming, nok 8 ming. Qanchaga arzon? Bir kilogramm olma narxi 1 kilogramm nokning narxidan necha so'm qimmat yoki arzon? 4 ming so'm chiqyapti. Bizda javobda yo'q ekan. Balki javobda xatolik bordir. Xo'p, ko'rib olamiz keyin.